Assalomu alaykum do'stlar. Assalomu alaykum hammaga. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Biz bugun yakshanba kuni dam olishga chiqdik. Bir ajoyib joylarga keldik. Bir hordiq olgani va shu yerda ham bir ma'lumot berib, bir nimalar tayyorlashga harakat qildik. Bu yerda bizda yaqinda bir ma'lumotni ko'rib qoldim. Buni audio formatini ham tashlagan edik, yana o'sha narsaga qaytdik. Xullas, Karim Bahriyevni bir ajoyib so'zini ko'rib qoldim. So'zlarini Facebookda o'qib qoldim. Bilmaganga o'rgat, bilganingni bilganlardan o'rgan. Dil ochgin, bilishni bilmasa uyg'ot, bilmasligini bilmasa qochgin. Ya'ni bu so'zlarda chuqur hayotiy ma'no bor. Bu insonni ilmga, tarbiyaga va odamlar bilan munosabatda, yaxshi munosabatda bo'lishga qarab ifodalaydigan so'zlarda. Ya'ni birinchi jumlasida bilmaganga o'rgat, ya'ni qo'lingdan kelsa ilmingni boshqalardan ayama degani. Ya'ni insonning qadri faqat bilimda emas, balki uni boshqalarga ulasha olishda ham ko'rinadi. Ya'ni bilish bilan bilmaslikning o'rtasida ancha farq bor. Bilib turib uni amalda qo'llay olmaslik, bu ham bir aslida katta fojia. Chunki bilganini ko'tarib yurgan bilan bir kimgadir foydasi tegmasa, uni bir hayotga tatbiq qila olmasa, bu ham bir inqiroz mening nazarimda. Keyingi jumlasida bilganingni bilganlardan o'rgan. Qancha bilimli bo'lsang ham sendan kuchliroq va tajribaliroq insonlar doim topiladi. Ya'ni zo'rdan zo'r topiladi. Ya'ni kamtarlik va o'rganishdan to'xtamaslik insonni ulg'aytiradi. Bizda ko'p holatlarda bo'ldi, yetib keldim, bilimim yetarli, hamma narsa yetarli, bo'ldi o'rganmasam ham bu yog'i yetadi degan holatlarni ham ko'ramizda. Keyingisi dil ochgin. Ya'ni ilm va haqiqatni qabul qilish uchun qalb ochiq bo'lish kerak ekanda. Bilim olish uchun, ilm olish uchun, haqiqatlarni qabul qilish uchun qaysidir ma'noda insonning qalbi ochiq bo'lish kerak ekan. Yopiq dil bilimni ham, nasihatni ham, hech narsani qabul qilmas ekan. Ya'ni keyingisi bilishni bilmasa uyg'ot. Ba'zi insonlar ilmni qadrini anglamagan bo'ladi. Ya'ni ularni tanqid qilish emas, balki qiziqtirish va ruhlantirish kerak. Ya'ni uni bilimni foydasi, bilim insonga baxt olib kelishi, bilim orqali inson rivojlanishi haqida bir ruhlantirish kerak. Keyingisi bilmasligini bilmasa qochgin. Eng qiyin inson o'zini bilmasligini tan olmaydigan inson. Bu juda katta fojia, chunki u o'rganishni ham istamaydi, haqiqatni ham qabul qilmaydi. Bunday odamlar bilan oxirgi holatda bahs qilib, vaqtni o'tkazish befoyda. Chunki u qaysidir ma'noda siz uni tushuntira olmaysiz ham, vaqtingiz ham ketadi, qancha vaqtingizni sarflashingizga qaramasdan oxiri bir salbiy holat bilan tugaydi. Bu turlik umumiy ma'noda insonni bilim olishga, olingan bilimlarni hayotda qo'llashga, kamtar bo'lishga, umuman yaxshi ijobiy hikoyalar, insonni hayotida ijobiy hikoyalar, yaxshi sabablar bo'lishiga undovchi misralar, so'zlar deb bilaman. Bu xulosa o'rnida edi. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Mana shu olingan ma'lumotlarni hayotda tatbiq qilish barchamizga nasib aylasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.